Assalomu alaykum, Paridinus kanalining qadrli obunachilari. Obunachilar, hammalaringni juma ayyomlaring muborak bo'lsin. Obunachilar laykni bosib, bugungi videomiz shu qo'ya oladigan obunachilar videosi bo'ladi. Bittadan shunday layk tirsillatib qo'yinglar, kommentariy iliq fikrlar yozib qo'yinglar. Narx-navolar keskin tushdi. Shu сортовой qo'zlar narxi jaydari qo'y narxini qo'yib beramiz. Videoni ko'ringlar. 3 millionni pastida ham udor-udor qo'chqorlar qo'yib berganmiz. Assalomu alaykum, Fahriddin Uz kanalining obunachilari, YouTube ishqibozlari, chorva ishqibozlari. Biz bugun Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'idan Boburjon ukamizni qo'y fermalaridamiz. Mana bu yerda sotiladigan qo'ylarning narxini, akalar, sizlarga chiroyli qilib yoritib berishga harakat qilamiz. Videolarimiz yoqsa, akalar, bittada laykni bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Bugun hafta kunimizga juma, 8-may 2026-yil. Akalar, videoni o'tkazmasdan oxirigacha maza qilib, bittada laykni bosib, tomosha qilaverasizlar. Bu yog'ida Boburjon do'stlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Charchamasdan. Fahriddin aka, Yaxshimisiz? kelib qoldingizmi? Assalomu Rahmat. alaykum, obunachilar, tinchmisizlar? Xudo xohlasa, obunachilar, katta partiyamiz yetib tushdi. Yangi qo'ralarimizda xudo xohlasa narx-navolar ham yangicha bo'ladi. Har doimgidek yengil-yengil qilib chiqarib Aka, beraverasiz. har doimgidan ham arzon bo'ladi, aka. Faqat klientga, aka, klient ishlashga yangi qo'rada, aka. Xo'p, obunachilar uchun ishlaymiz bugun. Faqat obunachilar uchun klient сортовой to'plashga. Qo'zini zo'rini qidirib yurgan obunachilar bugun telefon qilinglar. Eshiklarimiz 24 ga 7 ochiq. Xonadonimiz Saroy sentridan, hop, 1-2 minutli yo'l, yo'lni bo'yida. Andijondan, Namangan shahridan kelishda, hop, o'ng qo'lda. Qo'qon, Toshkentdan kelishda chap qo'lda 2 minutli yo'l, 800 metr chiqib keladi. Yo'lni bo'yida, birinchi o'rinda kelib ko'ramiz deydigan. Aytib o'tganimiz haligida, obunachilar, kelaverasizlar. Eshigimiz 24 ga 7 ochiq. Xonadon ochiq. Ish bitadi. Kelgan obunachini uka deysa bo'ldi. Odam Gap yo'q. yuzi issiqda chiroyli qilib ishni bitirib beramiz. Qo'ldan kelganicha. Bugunga Baridan uzdan chiqdim desa, chegirmalari, bonuslari, sonuslari bor. Yengil bo'ladi narxi. Ha, xudo xohlasa qulay qilib beramiz obunachilarga. Gap yo'q. Bugunga nechta qo'yimiz bor? Nechta qo'y chiqarib Bugunga beramiz? Bir to'rt partiya chiqaramiz. Bir 150 ta atrofida qo'y chiqaramiz. 150 ta. Uzun soni ko'p, qo'ylar charchov chiqyapti. Katta qo'ylarimiz ham bor. Qo'y serab. Qo'yni Qo'ydan muammo demak yo'q. hamma turidan bor ekan. Ha, to'g'ri-da? bu birinchi filialimizda, ikkinchi filialimizda ham bor. Qo'y o'ta ko'p. Qo'ydan umuman muammo yo'q. Gap Telefon yo'q. qilishaveradi. Birinchi partiyalarimizga bo'lmasa soni nechta endi? Birinchi partiyamizga 38 bosh. 38 dona. Hammasi Ha, qo'y sariq, qo'chqorni Edilbay, udori. Arashan variantidan endi bular. Voja, oqni ushlangchi. Oqdan boshlaymiz. Janavarni qarang, kattaligini. Mana sizga, aka, haqiqiy yemini yeb turgan variantidan. Necha oylik mana shu qo'chqor? Rosa bo'lsa shu Metrimiz bormi, aka? 6 oylikdan o'tgan qo'y. 6 oylikdan o'tgan. Mana shu qo'ziga. Ha, lekin Mana sizga, aka, qo'yni zo'r. yorg'an ikki tishni ham, aka, damini beradi. 83 84. Damini beradi. Mana bitta bitta. O'tkazaylik, aka. Haydab beraylikchi, qarang. Bitta bitta, yana bitta o'lchab qo'yaylik. Ushlaylik, qiziqqan akalarimizga. Obunachilar. Ushlang. 6 oylik plyusda qo'zimiz. 82. 6 oylik qo'zi 80 yuqori chiqyapti. Aka, qo'zi mayda chuyda qo'zi emas. Bu qo'zi degani ham yo'q. Bunisini ham o'lchab Qo'chqor qo'yaylik. bular. Ushlang. Bu ham 82. 80 yuqori. Demak, 80 plus 80 ga minusga olsin. ketaveradi. Plus minusga ham olsin. Bo'yidan umuman tortishilmaydi. Endi buni, akalar, metrlab o'lchab sotilmaydi. Qiziqqan akalarimizga bir qator aytib o'tib ketyapmiz. Bir Obunachilar dona aytib o'tib ketyapti. Telefonda hamma qo'y bir xil ko'rinadi-da. Shunga mana metrni ushlab oldim. Metrda o'lchab beryapman-a. Xudo xohlasa, obunachilar, tepasiga ham kelinglar. Metrda shuni o'lchab ko'rsatib beraveraman qo'zini. Muammo yo'q unisida. Ya, umuman muammo yo'q. Xudo Gap- xohlasa telefonda olishadimi, kelib ko'rishadimi? Xudo xohlasa injilmay pul sanab beradiganlaridan. Sonini nechta dedik? Pullari ham o'zlari bilan ketadi, Barin aka. Xudo xohlasa pullari ham o'zlari bilan ketadigan variantidan bu. Narx navosini ham qulay qilib beramiz. Asosiysi, akalar, mana bu qo'zini qarang, baliq bo'lib ketgan janavar, Yelkalarini yemda bayava ko'ring. yegan, badan to'lib yotibdi. Oy, 6 oylik, 7 oylik shunaqa shekilli. Cho'yni chizadi, kisha qo'zini ham damini beradi. Shuni o'tirgan o'rnida. Xudo xohlasa 38 tasini shuni ko'rganda, uka, bo'ldi, jo'nat deydigan narx qo'yamiz. Bilasiz, mayda chuydan Qanchadan narxi? Mekin chikin qilmaymiz. U zo'ri kelib qolibdi-da, 5 milliondan 48 dan ham yo'q. 4 million 600 ming so'mdan kamini qilib beraman. 4 million 600 ming so'mdan, aka, qarang, bo'ynidan o'zi tulashni boshladi. Bo'ynidan, dumbasidan tulasa simjum bo'lib yaltirab qolaveradi. 4 million. 600 ming so'mdan. 600 ming so'mdan kami bor. Kami bor, dadil kami bor. Qancha? Qo'lni bering. Dengil oladi. Ya, Boburjon. 200 dan kam. Ey! 4 million 400 ming so'mdan ovodim baraka topsin. 4 million 400 ming so'mdan akalar ketdi. 38 tasi bir joyga, 3 ta oqidan, bir dona ko'kidan, qolgani hammasi sariqlaridan. Ishqibozlari bo'lsa akalar bemalol telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar. 38 tasi bir yerga 4 million 400 ming so'mdan. Aytdik-ku, mayda chuyda qo'ymas. Imkoniyatingiz bo'lsa tepasiga kelib ko'rib oling. Tepasiga ko'rsin. Lokatsiyalarimiz yo'lni bo'yida kelishsin. Xudo xolasa kelgan obunachini ishi bitiradi. Ishini bitiramiz qo'ldan kelganicha. Qancha o'tib beramiz yana? Dangi. Bizni Kelishtirib aytuvchi. Azuna mehnatimizga bitta shuni layk turib qo'ysalaring, o'shandan motivatsiya olamiz obunachilar. Xudo xolasa aka 4 million 400 ming so'mdan dedimmi? Boburjon, Ichida 5 millionlik qo'yman bu sotiladigan. 5 million taylab sotadigan qo'yman bu. Unaqa deyish kerak. Tanlab olishga 700 ming, 500 ming emas plyus. Tanlab olishga ham chiroyli qilib murosa qilamiz. Buni bir joyga olsin 4 million 300 ming so'mdan. Barobar aka. Mana qo'ziladi qarang aka. Xotirjam. Bozorda real 5 qo'yib bermay turing aka. 5 Uzun, million. uzunligini qarang. Mana shu qo'ylarni boqsangiz 150 kilo, 200 kilo bo'ladigan Xotirjam variant. bo'ladi. Xotirjam, ha? Xotirjam. Bozorda ham Tumshug'ini qarang. 52-5 milliondan narxi. 52-5 million realni yengil narxi aka. Olishsin 4 million 300 ming so'mdan bo'lgan aka. Menda. Yana o'tib ber deysiz, Boburjon. Yana o'tib Yoqib ber qoldi deysa, qo'ylarim. yana o'tib ber deysa, telefon qilsa o'zim chiroyli qilib o'tib beraman. Barbar aka. U yoq akalar telefonda. Mashina ham shulaylik. Janavarda shikolat svet, ana buni qarang aka, qo'zini. Mayda chuyda qo'y, dumbasini qarang. Tullasi mayda qilib aka, O'zini yaltirab ko'ring. qolaveradi. Sifatini qarang, sifati zo'r ekan lekin. Ideal, Ajrasa ideal shikolat. aka. Bitta-bitta o'tkazaylikchi qarang. Mana. Mana akalar. 38 tasi bir yerga 4 million 300 ming so'mdan ketdi. Aka ichida Bemalol bor-u, akalar. Ko'ngilni g'ijir qiladigan qo'zi yo'q. Yo'q, mayda Hammasi chuydasi bor. yo'q, ha. Yo'q. U ichiga 5 ta 4 ta maydan shundan qo'shib qo'yib, unda ketdi, bunda ketdi, 100 mingga o'tdim, arzonchi bo'lib qoldim, 200 ming. Yo'q. Aka realni aka. Real narsa. Ha, realni tepasiga kelib ko'rishsin, o'zlarida ham bozor bor. Bozorda ham solishtirib kelishaversin aka. Behijolat. Kerak bo'lsa aka bitta yarimtan shuni mayna ko'tiga solib beraman, aylantirib bozor mozorni ko'rib olib kelishaveradi aka, narx navosini solishtirgan aka. Behijolat narxidan qo'yyapti turgan narximdan siz ham men ham uyalib qolmaymiz. Xudo xolasa ishonib aytyapmiz-u. Tanlab olishga qanday bo'ladi endi? Hozirgi kattalarida olishadimi, kichkinalarida? Tanlab O'zi olishga bir xilda mana murosa standart. 5 milliondan emas, tanlab olish. Ko'kni ham shunaqa aka, ko'kni. Ko'k ham lekin zo'r aka. Kelishamiz, ham rosa qilamiz. Telefon qilsa ishlari bitadi, Ha, qo'ying. rosa qilamiz. Bag'i cho'zilib Bitta ko'k ketyapti. ko'rsataylik. Partiyamiz ko'p. Partiyamiz ko'p ekan. Mana buni qarang, ko'kni. Ko'k ham lekin tanaqa ekan lekin 4 million 300 ming so'm Xolos, akalar. gap so'zimiz Ketdi ma'qul optimga. kelgan bo'lsa, qo'yimiz ma'qul kelgan bo'lsa, behijolat kelishsin, aloqa chiqsin, ish bitadi aka. Videoyim cho'zilib ketyapti-da. Hatto kamchilik bo'lsa, bag'ini telefonda gaplashib, bor ma'lumotini beraveramiz. Bundan keyin partiyalar Bundan ko'rsataveramiz. keyingi partiyalarimizni chiqaramiz. 4 partiya qo'yimiz bor. Endi akalar ikkinchi partiyalarimizga qora kashtanglaridan so'rag'anlar uchun mana bu qo'ylar ham lekin yemini bayavay yeb turgan. Soni nechi bosh endi buni? Soni 10 ta. Soni akalar 10 dona. Pachka bir kishini qo'yi, mayda chuyda qo'y emas. Mana bu qo'yni qarang aka, yirikligini. O'zini Voy ko'ring. janavar. Bu ham 6 oylik plyusmi? Ha, 6 oylik plyus. Bular yirikroq. Birinchi partiyamizdan Birinchi partiyadan ancha yirik ekan akalar. Mana hammasi qora kashtang. Olib borib xotirjam yemini berishaveradi. Mana qo'zini ko'ring. Qo'zini qarang, uzunligini, janavar. Badani ham semiz ekan, ha? Jonivorni ko'ring. Yem hashakka urgangan, behijolat borgandan keyin sinab olishaveradi. Yemini berishaveradi behijolat. Va Xolasa oyliklari ham shu 7 oylikka beramiz. 7 oylikka ha. ketaveradi, ha? Lekin 10 oylik qo'zini shuni o'tirgan o'rnidan cho'yini ichkizadi. Damini beraveradi. Kichkina qo'zi emas akalar. Bemalol laykni bosib, telefon qilib akalar aloqaga chiqaveradi. Telefon- 10 tasi bir yerga. Narxini aytamizmi? Telefonda qanday ko'rinyapti, qanday yo'q. Tepasiga kelib ko'rishsin, xudo xohlasa zo'r narsalar hammasi. Ideal narsalar. Xo'p, narxini kelishtirib aytingchi. Narxinimi? Narxini bular 4 million 500 ming so'mdan beramiz. 4 45 million. millionga, ha, 45 millionga. Ushlang ana shuni oxirida ham. Mana. Mana akalar hammasi bir-biridan Ona baquvvat. kashtan Ayiq ham shu. damini berib, bu qo'zilar qarang. Mana. Dumbasi ham osilgan emas, tikka dumba. Ushlab keling unisini ham. Bir xil. Narxini 4 million 500 dan demang, kelishtirib ayting, Boburjon. Qoladigan Bozor aytaychi. mana ikkita qilay bo'lsa, kam 9 millionda. Bozorda Lekin undaqa yo'q. bermay 4 million 400 ming so'm. Bir aka. 4 million 400 ming so'mni 10 tasini bir joyga olishsin. Yana o'tib ber deysiz-chi. Yana Oldim. o'tib ber deysa endi undan. Kelishtirib ayting, 10 tasini bir yerga mayda chuyda Yo'q, qilmasdan. undan o'tib berolmayman. 4 million 400 demang, kelishtirib. Arzonlatib olgan Aka, odam. bitta gap. Bitta gap. Bahriddin o'zidan chiqdim deyishsa aka, laykni boshsa. Qora sariq ajratmayman. 4200 ming so'mdan. Baraka olganga ham, sotganga ham Bozorda barakasini bersin. 4 300 000 so'mdan realni narxi. Tildan chiqdi lekin. Ha, tildan chiqdi aka, behijolat. 4 300 000 so'mdan Olsin. Akalar, 10 tasi 43 millionga ketdi. Bu endi akalar ikkinchi partiyalar bo'lib olsa qanday bo'ladi 5 tada? Shu narxda ketaveradimi? Bo'lib olishsami? Bo'lib olishsa ham ketaveradi. Lekin ajratib oyog'ini tortib chiqsa kelishamiz. Murosa qilamiz. Akalar, 3-partiyalarimizga puli yengilrog'idan so'raganlar uchun mana sizlarga qo'ydi akalar haqiqiy puli yengili, arzoni. Soni nechi bosh endi buni? Soni 10 dona bir pachka. 10 dona bir Ugonida. Pachka. Hammasi sariqlarida. Vo jonivorlar akalar, bittada laykni bosib qo'yasizlar. Qo'chqor. Ularmi? Hammasi qo'chqor. Sovlig'i yo'q ichida. Yo'q, sovlig'i yo'q. Sovlig'i noyob bo'lib ketdi-yu. Sovlig'ini ham so'ragan obunachilar ertangi videolarimizni chiqaramiz. Kelaverasizlar. Ertaga video chiqarmasa ham kelaverasizlar. Qo'y keladi sovliqlar. Mana sizlarga akalar hammasi bir pachka, soni 10 dona qo'chqor. Necha oylik atrofida bu? Yoshlarini 5 oylikka beraylik. 5 oylik akalar, plus minus Lekin shunaqa sifat atrofida. Sorti tozalaridan. Sifati zo'r, hammasi simjunidan. Janavar. Qulog'i ham Qanchadan? baridan 90% butun. 90% qulog'i ham qulog'i butun. Ha, qulog'i ham butun. Na xohlasan narxini qizartirib kelishtirib aytingchi. Oldi bering. Oldi bering, bularni 10 tasini 42 millionga beraman. Bor Barakasi. aka, 4 200 dan. 4 200 ming so'mdan akalar 10 tasi Kamini qilib bir beraman, joyga dadil kamini ketaveradi. qilib beraman. Kami bor. Ha, Faridan o'zidan chiqdi deyilsa, dadil kami bor. Oldi bering. Qancha? Yashaydi o'tib qo'ya, chiroyli Videoda qilib. aytingchi qani? 100 dan kam. Ya, 4 Boburjon. Million so'mdan bor baraka 40 millionga. 4 million. Oldi bering. 4 million ham yo'q. 3 900 000 so'mdan bor baraka. Olganga ham, sotganga ham Alloh barakasini bersin. 3 Og'adan million baraka 900 topsin. ming so'mdan. 3 900 000 so'mdan realni. Laykni bosib telefon qilishaversin, ha. Laykni bosib aloqaga chiqishaversin. Shashilib Mana sizlarga qolishsin. akalar 3 900 ming so'mdan ketaveradi. 10 O'ylanib tasi tursa bo'ldi. Xudo xolasa qo'y sotilib ketadi. O'ylanib qolsa bo'ldi, qo'y sotilib ketadi. 5 ta olsa ham beraveramiz 3 900 ming so'm. 5 ta olishsa ham ketaveradi. Mana sizlarga akalar 3 900 ming so'mdan 10 tasi bir joyga ketaveradi. Ishqibozlari bo'lsa akalar tavsiya qilaveramiz. Bu endi 3-partiyalar. Bundan keyingi yana bormi? Bundan keyingi 3 millionni pastida udorlaridan bor. Ko'rib turinglar, videoni oxirigacha zerikmay turinglar, zerikmaydigan qo'ylar chiqadi. So'nggi partiyalarimizga mana sizlarga puli yengilidi. Yungilari olib qo'yilgan, boqishga tayyor holatda. Hammasi akalar qora kashtanglaridan. Hammasi qo'chqor ekan jonivorlarda. Yo'q, 6 dona ko'paysini bor. 6 dona akalar sovlig'i bor, qolgani 9 qo'chqor. Dona qo'chqori bor. Общий soni Общий soni 15 ta. 15 dona bir pachka. Dalam bor, bog'im bor deydigan akalarimiz bo'lsa, Yuklari ham bemalol olinganda tayyor. Telefon qilib akalar aloqaga chiqaverasizlar. Badani semiz, boqishga tayyor holatda. Soni 15 ta. Yeb icharidan muammo yo'q bu qo'ylarda. Icharidan umuman muammo yo'q. Narxi bor, o'ta darim. Qanchadan? Simichka pocha. Kelishtirib aytingchi. 3 million yo'q, 3 million sotilyapti. 3 million yo'q, 2 800 000 so'mdan. Bor ekan. 2 800 ming 2 so'm. 700 000 so'mdan bor ekan. Odam baraka topsin. 2 700 000 so'mdan ichida irg'achisini ham bermaydi. Qo'lda bering. Yana o'tamiz. Ha, real yana bo'lsa aka, mard bo'lsang oxiricha bo'l deydi, 2 600 dan bor aka. 2 600 000 so'mdan yer platinasi yo'q aka. Любой joyda solishtirib kelishaversin. 2 600 000 so'mdan mana sotdim. 2 600 ming so'mdan akalar ketdi. Odatda 2 800, 3 million, 2 900 shunaqa atrofida chiqardim. Mana sizga aka qo'ydi puli yengil. Siz laykni bosib telefon qiling, ishingiz bitadi. 2 600 ming so'mdan realmi? Realni, fake emas. Ammo shashilib qolinglar obunachilar. Ammo bir pas shunday ulgurmay qolsanglar sotildi bu qo'y. Shashilinglar, shuni telefonni ko'rib, qo'yni ko'rib shashilaveringlar. 2 600 ming so'mdan 15 tasi bir yerga akalar ketdi. Bugunga shularni bo'lib olsa qanday bo'ladi endi? Bo'lib olsa 100 plus liboyini olishaversin. Xohlasin qo'chqorni xohlasin. 2 600 dan bo'lib olsa mana. 700 ming so'mdan dona olasiz. Bo'lib olishga 2 600 ming so'm. Bor baraka. Ketdi akalar 2 600 ming so'mdan ketaveradi. Bugungi videolarimizga shular, ha? Bugungi videolarimiz shular. Qo'yimiz serap, ammo uzun soni ko'p.